Mana do'stlar 7-darsga keldik. Bu darsimizda biz to, zo va ayn harflarini o'rganamiz. Ketdik. To harfi bu eng bir ajoyib harflardan. Bu o'zbekchadagi, lotinchadagi b harfiga o'xshab ketadi. To'g'rimi? Osonmi? Juda ham oson. Buni yozamiz. Mana shunday qilib yozamiz. Bu so'z boshida kelishi davomi uzunroq bo'ladi bu yog'i. So'z o'rtasida kelishi bu yoqqa keladi. Shunda tepaga chiqarib, qaytarib davom ettirib ketsak bo'ladi. Bunday qilib tepaga chiqaramiz va davom ettiramiz. Oxirida kelishi ham oson. Buni ham o'zi aslida ikki ko'rinishli desak bo'ladi, lekin bu qo'shilib yozilgani uchun to'rt ko'rinishli deyiladi. To harfi, demak harakat qo'yamiz. To, toy, tu va to harfini sukun bilan kelishi to. Alif bilan birga yozganimizda a va to harfi. Alto, alto. B harfi bilan birga yozsak agar, mana bunaqa holatda b a to, balto. Agar biz t o b deb yozsak, t o b, tob. Agar buni kasra bilan yozsak, mana bunday qilib yozamiz. T i b, tibbiy degan so'z mana shundan asosdan yoziladi. Endi bizga yana masalan shato degan so'z kerak bo'lsa, shni yozamiz va toni yozamiz. Bunday qilib sh a to, shato bo'ladi. Tor degan so'zni yozaylik. Agar biz ro harfi bilan birga yozmoqchi bo'lsak, t o ro, misol uchun toro deb yozsak, mana toro. Endi agar biz mana bunaqa ta bilan birga, ta bilan toni farqini ko'rmoqchi bo'lsak, t a to, t a to, ta endi talt bo'ldi. Buni mana bunaqa shaklda ham yozamiz. T a t o, ta to bo'ladi. Ta to. Endi t va buni ta toy deb yozaylik. Ta toy, ta toy, ta to, ta toy. Talaffuziga e'tibor bering. Ikkalasi o'xshash, lekin farqi nimada? Talaffuzda bu ingichkaroq, bu yo'g'onroq. Ta to, ta toy. Mana shu holat bularni, ya'ni ikkalasini talaffuz qilayotgan paytda biri ingichkaroq, ikkinchisi yo'g'onroq. Yozuvdagi shakli ikkita nuqtasi bor, bunda nuqta yo'q. Buni shakli boshqacha, ta'ni shakli butunlay boshqacha. Ajratib olish oson, faqat talaffuzda yo'g'onroq aytsangiz bo'ldi. Endi do'stlar, keyingi harfimiz zo harfi. Toni xuddi o'zi, nuqtasini qo'yamiz, toni yozamiz, nuqtasini qo'yamiz. Yo'g'on bo'lsin, ingichka bo'lsin, baribir shu to harfini sherigi zo harfi bo'ladi. Xo'p, bunda ham shu yozamiz. Ko'proq davom ettirsak so'z boshidagisi bo'ladi. Ya'ni bunday yozib, ko'proq davom ettiradigan bo'lsak, shunisi zo. So'z o'rtasida kelishi bu yoqdan keladi, tepaga chiqaramiz, davom ettiramiz, zo. Bu yoqdan keladi, tepaga chiqaramiz, davom ettiramiz, zo. Oxiridagi ko'rinishi ham xuddi shuni o'zginasi, zo. Qiyin harfmi? Yo'q, qiyin harf emas. Oson harfi. Endi alif bilan birga kelsa qanaqa bo'ladi? Alifni yozamiz, zoni yozamiz, alz bo'ladi, alz. Kasra bilan kelsa-chi? Kasra bilan kelsa i v, il. Domma bilan kelsa u v, u. Endi zo b deb yozaylik. V o b. Ingichka bo'lsa ham mana shu v o b, zob. Yo'g'on bo'lsa ham mana shu v. Hop, b harfi bilan aksini yozamiz. B a z, baz. B i z, biz, biz. Mana bunaqa ikkita bo'lib qolsa ham, bitta bo'lsa ham baribir xuddi mana shuni o'zi bo'ladi. Hozir tez yozganligim uchun mana shu ikkita holati bo'ldi. Siz ham yozayotgan paytingizda mana shunaqa ikkita ustun tushib qolsa ham hech narsa qilmaydi. Asosiysi mana shu shakl o'xshasa, bu zo harfi hisoblanadi. Endi azizlar, ayn harfini o'rganamiz. Ayn harfi qanday yoziladi? Ayn bu bizni lotinchadagi e harfiga o'xshab ketadi. Mana ayn bunday qilib yozamiz. So'z boshida kelsa, mana bunday qilib a. Hop, so'z o'rtasida kelsa bu sal boshqacharoq bo'ladi. Mana bunaqa ko'rinishda. Mana shu shakli o'zgaryapti. Mana e'tibor beryapsizmi? Mana shuni boshqacha shakl deyish mumkin. Ayn harfi. Bu a deb aytamiz. A, i, u, sukun. A. Buni talaffuziga ko'proq e'tibor berish kerak. Biz o'zbek tilimizda mavjud bo'lmaganligi uchun. Alif bilan kelsa a va ayn. A. Oddiy a ni aytamiz. A.
Kasra bilan kelsa i r, ear. Domma bilan kelsa u r, ur. Ear, ur. Arab, arab, arab. Rib, rib, rib. عوب، عوب، عوب. عب، عيب، عوب. بأر، بر. بئر، بير. بؤر، بور، بور. خب سعر، سر. سئر، سیر. سور، سور. Osonmi? Judayam oson. Ri, ru, ar, ir, ur. Ab, rib, ub. Bar, bir, bur. Sar, sir, sur. Mana azizlar, ayn harfini ham o'rgandik. Yana bitta darsimiz yakunlandi. Demak, azizlar, 10-darsimizga juda ham oz qoldi. Hamma harflarimizni tugatamiz. Demak, bugun 7-dars bo'ladigan bo'lsa, hop, 18 ta harfimizni o'rganibmiz. Chunki birinchi darsdagidan tashqari 6 ta dars bo'ladi. 6 tada 3 tadan 18 ta harfimiz, yana 10 ta harfimiz qolyapti. To'g'rimi? 10 ta harfni xudo xolasa sizlar bilan qolgan 3 ta darsimizda o'rganib tugatamiz. Mana azizlar, siz 7-darsgacha yetib kelgan bo'lsangiz, aniqki siz arab tilini o'rganishga astoydil qattiq kirishgansiz va oxirigacha o'rganmoqchisiz. Shu yerda sizga maxsus taklifim bor. Quyida havola bilan o'ting. Men bilan birga jonli darsda 1,5 soat, haftada 2 marta 1,5 soatdan jonli dars, individual tartibda darsimiz bo'ladi. 400 dan ortiq o'quvchilarimga mana shunday onlayn formatda Zoom orqali yoki Telegram orqali jonli efirda darslar o'tganmiz. Ya'ni bu yerda men bilan birgalikda savol-javob qilish imkoniyati bo'ladi. Xatolaringizni to'g'rilatish imkoniyati bo'ladi. Mana shu aynga o'xshagan qiyin tovushlarni talaffuzini birgalikda to'g'rilaymiz. Keyingi o'qish qoidalarini o'rganamiz va sizni o'qishingizni hozirgi mana 0 darajadan bemalol kitob o'qiydigan darajaga, kitoblarni ko'rganingizda ravon o'qiydigan darajaga yetadigan holatga olib chiqishga harakat qilamiz birgalikda. Buning uchun quyida havola bor. Havola bo'ylab o'ting va so'rovnomani to'ldiring. Sizga shaxsan o'zim yoki menejerlarimiz aloqaga chiqadi va inshaalloh darslarni birgalikda davom ettiramiz.